Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Navbatdagi ishlarimiz tayyor bo'ldi. Bu ishimizni videosini boshlashdan oldin kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'ling, videomizni yoqsa like bosing. Videomizni boshladik. Bu ishimiz yog'och lis va yog'ochdan tayyorlangan. Materiallari koreyskiy atachento, tugmali qilib ishlangan, ranglari shampan. Machalkalari spinkasiga 3 sm, silinasiga 9 sm machalka qo'yganmiz. Xonimiz rossiyskiy MDF dan tayyorlangan, eni 1.5, uzuni 2.75. Pastlatib xon taxta qilib ishlatsa bo'ladi. Orqa taraflariga pardalarga moslab pardali qilib ishlaganmiz. Ko'rishingiz mumkin. Bu ishimizning narxi 3,5 million. Bu ishimiz yog'och lisvay 12 talik. Rangi oq, jemshuy svet, materiallari koreyskiy atachento. Spinkalarga machalka 3 sm, sidinasiga 9 sm machalka qo'yganmiz. Bu ishimizni xonimning razmeri 1.5 ga 2.75. Narxi 3.400.000 so'm. Navbatdagi ishimiz 12 talik yog'och yong'oq yog'ochdan tayyorlangan. Cobra Monica deyiladi. Ranglari shampan, materiallari koreyskiy atachento, tugmali qilib ishlangan. Ko'rishingiz mumkin. Juda chiroyli. Xonlarimizga keladigan bo'lsak, xonimiz rossiyskiy MDF dan tayyorlangan. Razmerlari eni 1.20, uzuni 3.20. Bu ishimiz narxi 6.300.000 so'm. Orqa taraflariga pardalar qo'yib ishlaganmiz. Bu ishimiz 12 talik yog'och lisvay. Ko'rishingiz mumkin. Xonlarimiz razmeri 1.5 ga 2.75. Materiallari koreyskiy atachento, tugmali qilib ishlangan. Ko'rishingiz mumkin, spinka qismi pastgacha qoqilgan, ochiq joyi yo'q, xurram fason deyiladi. Narxi 3.600.000 so'm. Kimga shunaqangi xizmatlarimiz kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqsanglar, chiroyli qilib tayyorlab yetkazib beramiz. Dastavkamiz vodiy bo'ylab bepul, O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holda dastavkamiz bor. Qo'shni Qirg'iziston, Tojikiston respublikasiga kargo orqali yetkazib beramiz.